Assalomu alaykum. Hozir biz azorimiz bu qiz haqida emas. Men Lacetti haqida bo'ladi. Yapon dizaynida chotki qilib qilingan Lacetti 2008-yil ekan adashmasam yillari. Mana Derski vidlari bilan 540 nomerlari bilan pastdagi mana bu yubkachalarni chiroyli qilib qilinganiga e'tibor berib qo'yasizlar. Bu normal narsa bo'lgan, ko'p mehnat ketgan. Bunga qaraganda sportivni disklar, aka print qilingan va disk tormozlariga e'tibor bersangiz juda ham mushni. Ferrari-ning, короче, tilim kelmaydi shu narsaga. Teshik-teshik, normal katta tezlikda tormoz bosganda axlajeniya tizimi bilan birga qilingan. Mana ko'rib turganingizdek, to'rtta faslga moslashtirilgan chotki shinalarimiz shu yerda. Razmerini ko'ra olmayapman, afsuski. Bu yerda videoni bitta ko'rib qo'yinglar. Derskiyman. Jin Lacetti'ga. Lyuklar bor. Hammoshdagi mana bu mashina yerda turishini ko'ringlar. Pneuma podvesika bilan jihozlangan ekan. Orqasini ko'rinishi bu yerda yapon chay yozuvlari bilan. Otto Suta Jiwon ma? Короче, o'qiyamadim. Yaponcha esimdan chiqib ketgan, короче. Xullas, orqadan ko'rinishi akalar mana mashina o'zgartirish kiritilgan. Ulushtirildan adashmasam buni motor qismlarida ham normal o'zgartirish kiritilgani sezilib turibdi. Va meni e'tiborimni tortgan narsa o'sha Optra fara, mashhur katta bolalarning jentrasining Optra farasi ichiga juda ham qizil ajoyib nimadirlar bilan jihozlanganda, короче, o'zgartirish kiritilgan, menga vash yoqdi. Bu yerda mana поворотный chiroqlar bilan zadnivit, ya'ni orqani yoritish chiroqlari juda ham chiroyli qilib ichi oq va bu yerdagilar qizil qilib jihozlangan ekan. Oqqa qizil va qora ranglardan ishlatilib chotki qilib mashina taxlangan. Ko'rib turganingizda juda ham niski pasat bo'lib turibdi. Orqadagi mana bu spoiler deymizmi, mana bu narsa juda ham chiroyli o'ziga Lacetti yarashadigan qamoslab terilgan. Bu yon mashina xuddi o'sha animedagi rasm adashmasam o'ziga xos qilib bitta bo'lib yasalgan ekan-da. Xullas. Yo'q, emon asmi? Adashmasam bilganlar kommentar yozib qo'yasizlar. Короче, ichini ochish iloj bo'lmadi. Shu videoni Lacetti 18 ga qiziqadiganlarga sekin jo'natib qo'yasizlar, nomerlari 01 da 540. Adashmasam bu sotiladi yoki prosta ko'rgizmoq uchun qo'yib qo'yilgan. Va yaqinda bo'lgan drift showda qatnashgan mashinalardan biri bo'lish kerak. Ichini ko'ra olmadim, lekin ichida sedanlar sportivni rul alohida rulga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Rul sportivni i skors yuchagi takoy samuroylarniki o'xshatib qilich lix qo'yilgan. Orqasini ko'ra olmayapman, tonirovka qo'yilgan. Magic City'ni oldi turibdi. Magic City'ni oldi turibdi. Kelib ko'rmoqchi bo'lganlar, yo'qchi kelib ko'rasizlar. Lekin men sizga vashchi besh ketdim. Chotki qilib aka print qilingan makoylar. Gap yo'q. Bunaqa qiziqarli videolar o'tkazmaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Короче, mashina ko'rmoqchi bo'lganlar, Magic City'ni oldiga kelsalar shu yerda turibdi. Yoki de drift showda addush chiqadigan mashina. Qatta bilganim aytaymi, yozib qo'ygan ekan-da, chiqdi.